Men keldim. Eshityapsizmi, oyi? Men yana keldim. Qarang, oyi. Tag'in ko'klam keldi. Esingizdami? Har yeri bahor kirib kelishi bilan sizni dalalarga olib chiqardim. Siz charaqlagan oftobni, tiniq osmonni, ko'k manzarani ko'rib quvonardingiz. Nevaralaringiz terib kelgan boy chechaklarni ko'zingizga surtib, omonlik, somonlik qilardingiz. Bugun o'zingizning ustingizdan ham boy chechak yo'q, oyijon, yig'lamadim. Yig'layotganim yo'q. Bilaman, men yig'lasam siz bezovta bo'lasiz. Hozir o'tib ketadi. Esingizdami, oyi? Bir kuni to'yda yomg'ir yog'di. Qattiq yomg'ir yog'di. Siz bahor yomg'irini yaxshi ko'rardingiz. Keyin ketidan quyosh charaqlab chiqdi. Esingizdami? Siz menga oftob haqida turli xil cho'pchaklar aytib berdingiz. O'sha oftob charaqlab o'sdi. Ko'ryapsizmi? Esingizdami? Siz ukamga allanib berdingiz. Men esa o'sha allaning kuyiga o'sha beshikda men ham yotganman. Allangizdan men ham orom olganman, lekin nima qilay, oyi? Men alla aytishni bilmayman. Qabringizni silab qo'ysam orom olasizmi? Yo'q, oyijon, yig'lamadim. Yig'layotganim yo'q. Hozir o'tib ketadi, oyijon, hozir. O'tib ketdi, oyi. Esingizdami? Siz menga bir marta, atigi bir marta o'shanda ham hazillashib, meni ham kitob qilib yozsangchi, bolam, deganingiz. Men nodon esa sizni nimangizni kitob qilib yozaman, oyi, degan. Xafa bo'lmang. Men ham o'shanda hazillashgandim. Mana o'sha kitob. Mana. Bu kitobni men yozmadim. Bu kitobni siz yozgansiz. Men esa uni shunchaki qog'ozga muhrlab odamlarga tarqatdim, xolos. Bilasizmi? Bu kitobni dunyodagi barcha onalar o'qishni xohlayman. To'g'ri, dunyodagi hamma onalar yaxshi, lekin shunday bo'lsa ham ular hammasi sizga o'xshashini xohlardim, oyijon. Bilamizki, onalar bizning hayotimizda eng aziz, eng muqaddas, eng qadrli insonlar. Lekin bir o'ylab ko'rishimiz kerak. Farzand onasi hayot ekanligida uni qanchalik ko'nglini ololdi ekan. Uyini chet el mebellari bilan bezatganida onasiga bo'yradekkina gilamcha olib bera oldimikin? Yoki-da xotiniga qimmatbaho tilla taqinchoqlar, sovg'a salomlar olib berganida onasiga bir kiyimli ko'ylak sotib olib bera oldimikin? Onasi hayot ekanligida unga qanchalik mehr bera oldi? Shuni o'ylab ko'raylikchi. Bilmadim. Lekin bir narsani aniq bilaman. Aniq ayta olaman. Agar Tangri taolo marhumlarga qayta jon ato etib onalar tirilganda edi, farzandi onalarga hayotligida ularga mehr berganmi, bermaganmi, onalarimiz baribir farzandlarini maqtab
bo'lardi. To'g'ri, bu gapim sal qo'pol eshitilishi mumkin. Odammi yoki biror bir jonivormi, baribir ona. Qaysi millat vakili bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi irq vakili bo'lishidan qat'iy nazar, onalarning barchasi farzandlarga mehribondir. Onalarimizni qadriga yetaylik.